eritmalar o'ttiz sakkizinchi test o'zbekcha to'plamda o'ttiz oltinchi test ruscha to'plamga to'g'ri keladi tarkibida alyuminiy xlorid va xlorid kislota saqlagan ikki yuz millilitr eritmaga cho'kma hosil bo'lishi tugaguncha bir yarim mol ta'sim litr ammiak eritmasidan ikki yuz millilitr quyildi hosil bo'lgan eritma bug'latildi va cho'kma massasi o'zgarmay qolguncha qizdirilishi natijasida to'rtu nol sakkiz gram qoldiq qoldi dastlabki eritma tarkibidagi moddalarning konsentratsiyalarini hisoblang ho'p endi birinchi yozib olamiz alyuminiy xlorid bor va vodorod xlorid bor ikkalasiga ham ammiak qo'shilsa ammiak qo'shilsa birinchi bo'lib hash xlor bilan reaksiyaga kirishadi chunki bu kislota kislotalilik kuchliroq alyuminiy xloriddan ko'ra alyuminiy xlorid xossasi kislotali bo'lgani bilan xashxlorchalik kuchli kislotali emas va o'sha uchun birinchi bo'lib hash bilan reaksiyaga kirishadi ammiak bu yerda ammoniy xlorid hosil bo'ladi ammoniy xlorid bu tuz modda agar ammiak demak reaksiyaga kirishsa ammoniy alyuminiy xlorid bilan bu yerda hosil bo'ladi alyuminiy gidroksidi alyuminiy gidroksidi va reaksiya natijasida demak ajralib chiqishi kerak demak ash xlor ammoniy xlorid ammoniy xlorid uchta ammiak uh, uchta suv uch molekula ammoniy xlorid ajralib chiqadi demak reaksiya mana shu ko'rinishda boradi endi bizga aytyapt mana bu cho'kma alyuminiy gidroksidi ajratib olindi va qizdirildi massasi o'zgarmay qolguncha ya'ni termik ishlov berilsa alyюminий oksidigacha parchalanadi suv chiqib ketadi ikki mol demak alyuminiy oksiddan bir gidroksiddan bir mol alyuminiy oksid chiqadi alyuminiy oksidni demak massasi ellik to'rt qirq sakkiz bir yuz ikki to'rt nol sakkiz bo'ladigan bo'lsa to'rt nol sakkiz bo'ladigan bo'lsa bir yuz ikkiga bo'ladigan bo'lsam buni nol butun nol to'rt mol chiqadi 0.04 butun nol to'rt moli nechi moldan hosil bo'lgan 1 molidan bir moli ikki moldan hosil bo'lsa agar nol butun nol sakkiz mol degani bu demak bu yerdagi alyuminiy xlorid nol butun nol sakkiz mol bo'lgan chunki birga bir bo'ladi alyюminiy gidroksid va alyumiнiy xlorid birga bir nisbatda hosil bo'ladi nol mol bo'lsa dastlab bunga nol mol ammiak yeah, ta'sirlashgan bir yarim mol konsentratsiyali eritmadan 200 ml eritmaga 200 ml mill litr qo'yilgan ammiakdanm bir yarim ko'paytirilgan 0.2 litr ya'ni bu a, mol taqsim litrni litrga ko'paytirsam mol chiqadi bu yerdan bu degani 0.3 mol 0.3 mol ammiakni 0.24 butun sarflangan alyuminiy xlorid uchun qolgan 0.06 butun moli demak sarflangan hash xlor uchun 0.06 butun nol moli butu, hash xlor uchun sarflangan bo'lsa hash ning moli ham 0.06 bo'lishi kerak chunki 1 ga 1 reaksiyaga kirishyapti dastlabki eritma tarkibidagi moddalarning konsentratsiyasini hisoblang 0.06 butun hash xlor demak konsentratsiya topish uchun 0.06 ni bo'lishim kerak 0.2 ga 0.2 ga butun chiqadi 0.3 mol taqsim litr 0,3 mol taqsim litr hash xlor va 0,08 ni bo'lishim kerak 0,2 ga nol mol taqsim litr alyuminiy xlorid 0,08 ni bo'lishim kerak 0,2 ga nol mol taqsim litr alyuмiniy xlorid demak nol va 0,3 degan javob b variant ekan b varianti olamiz